Buyuk İpek yo'lidan Berlin'ga yana bir karvon keldi. Undagi noz-ne'matlar tarixda o'zbek zaminini tark etgan osori atiqalar izidan tushdi. O'zbekiston madaniyatini targ'ib qiluvchi tadbir prezident Shavkat Mirziyoyevning Germaniyaga ilk rasmiy tashrifi arafasida o'tkazilmoqda. Loyiha rahbari Firdavs Abduxoliqovga ko'ra, Buyuk İpek yo'li O'zbekiston va Germaniya o'rtasidagi ko'prik vazifasini bajarishiga shubha yo'q. O'zbek madaniy merosini o'rganish uchun nemis olimlari ham ozmuncha ter to'kishmagan. You know, if an elephant gets a baby, it takes fil ham bolasini dunyoga keltirish uchun 2 yil sarflaydi. Bu tadqiqotlarning eng qiyin, ayni damda men uchun eng zavqli tarafi o'zaro qizg'in muhokamalar va yaqinlashuv bo'ldi va janob Firdavs Abduxoliqovning behisob sa'y-harakatlari bilan biz Toshkent, Peterburg, Parij va boshqa joylarda kongresslar o'tkazdik. Turli davlatlar akademiklari bilan tajriba almashdik. Mazkur tadqiqotning mahsuli O'zbekiston madaniy merosi Germaniya to'plamlarida nomli kitob. Bu kitobda 7 ta Germaniya muzeyida saqlanayotgan O'zbekiston madaniy merosining namunalari to'plangan. Ammo bu kitobning yana bir shu to'plamdagi boshqa kitoblardan yana bir farqi bor. U ham bo'lsa, misli ko'rilmagan ravishda O'zbekiston noshirchiligida birinchi marta kitobda 3D usuli, multimedia usuli qo'llanyapti. Uning uchun siz telefoningizga, smartfoningizga Nazar applicationini yuklab olib, kitobga qaratishingiz va 3D videoni o'ynatishingiz mumkin yoki 3 ta tilda, ingliz, o'zbek, rus tillarida shu osori atiqalar haqida ma'lumotlarni ham olishingiz mumkin video orqali. Forumda Germaniyaning yetakchi san'atshunos olimlari, Berlin, Dresden, Leipzig va Stuttgart muzeylaridagi o'zbek san'ati kolleksiyalari haqida hikoya qilishdi. Ularga hamroh bo'lgan Shahnoza G'aniyeva minglab qo'lyozma va eksponatlar bilan yaqindan tanishgan. Mana qo'lyozmalar ichida shuddi 190 ta Chig'atoy tilida o'sha eski o'zbek tilida yozilgan asarlar bor. O'shalarning orasida 28 ta qo'lyozma Navoiy asarlari, Xamsalar, Kuliyatlar. Mani yana hayratda qolgan narsa shu germaniyalik sharqshunoslar ular nihoyatda shu bizning san'atimizga nisbatan hurmati katta. Juda ham hurmati katta. Bizani o'sha asarlarni tomosha qilganda shu Berlin muzeylarida, Dresden muzeylarida, Leipzig muzeyida, keyin Stuttgart muzeyida, nihoyatda Stuttgart muzeyida kolleksiyalari juda ham antiqiy. Ham juda ham ko'p asarlar kelgan. Ular mana bir asr orasida yig'ishgan bo'lar. Stuttgart muzeyida syomochniy guruhimiz ishlaganda nihoyatda meni hayratda qoldirgan narsa faqat asarlar emas. Shunda ular chuqur o'rganishadiki bizning san'atimizni. Ular tilni ham bilishadi. Mana doktor Anet Kremer bilan ishladik biz. Ular mana shu islom dini san'atini yaxshilab shu tushunadigan, biladigan odam ekanlar. Lekin ular shunaqa sof tilda gapirar ekanlar, o'zbek tilida. Meni hayratda qoldirdilar. Ularni hatto shu doktor dissertatsiyalarim bizani o'sha otinlarga bag'ishlangan dissertatsiya ekan. Ular shu O'zbekistonga borib, o'sha otinlarni psixologiyasini, dunyoqarashini hammasini o'rganib, katta-katta mana shunaqa bir qanaqadir dissertatsiya yozgan ekanlar. Men hayratda qoldim. Germaniyaning ipak yo'li madaniyatiga qiziqishi bugun boshlangani yo'q. Mashhur nemis olimi Aleksandr Gumboldtning 19. asrda Markaziy Osiyoga tushgan nigohi va o'zbek jadidlarini Germaniyaga keltirgan tarix bunga misoldir. O'zbekiston va Germaniyani ko'p rishtalar bog'lab turadi. O'zbekistonda nemis milliy oshchiligi mavjud. Undan tashqari 20. asr boshida o'zbek jadidlari Germaniya bilim dargohlarida ta'lim olishgan va vatanlari ravnaqiga hissa qo'shganlar. O'z-o'zidan tug'iladigan savol esa, bu boy meros xorijda ekani aniqlanar ekan, uning bugun ham vatandan yiroq qolishi qanchalar adolatli? Bu o'ta siyosiy savol. Bu qanchalar jiddiy masala ekanini bilaman, lekin har bir narsaning yaxshi va yomon tomoni bor.
Salbiy jihat shuki, albatta, mustamlaka davridan beri u hududdan ko'plab jihozlar g'arbga keltirilgan, balki o'g'irlangan yoki tortib olingan. Bu yaxshi emas, ammo ijobiy tarafi shuki, ushbu jihozlar muayyan o'lkalarning elchilari sifatida ham xizmat qilishi mumkin. G'arbliklar esa ular haqida faqat kitoblarda o'qibgina qolmay, balki muzeylarga borib o'z ko'zlari bilan ko'rishlari mumkin. Bu albatta o'sha davlatlar bilan hamkorlikda qilinishi kerak va ularning roziligi olinishi lozim. Tarix qanday siyosiy talatoplarga guvoh bo'lmasin, madaniyat xalqlarni bog'lab turuvchi vosita bo'lib qoladi. Forumdan ko'zlangan maqsad ham shu aslida. Ibrat Safo, BBC, Berlin.